Ohayo gozaimasu minasan. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Mana Fukushimada birinchi tongimiz. Mana bu gostinisada tunab qoldik. Biznes gostinisasi tashqi ko'rinishdan juda soddaga o'xshab ko'rindi. Ishonasizlarmi? Men har xil gostinisalarda qolganligimdan uncha ma'lumotga egaman. Albatta, bunda juda ham katta taassurotlar qoldirdim. Chunki nimaga deydigan bo'lsangiz, bu gostinisada kinoteatr, haddan ziyod katta kinoteatr va bespilotni massajlar mavjudligiga og'zim quloqim yetmay qoldi. Judayam ajoyib zo'r gostinisa ekan. Eng muhimi hozir bilasizlarmi, Fukushimada mashti qish qaltirab bo'lyapti. Judayam qattiq sovuq, judayam qattiq sovuq. Hamma qalin kiyimda, biz esa yozda Tokio judayam issiqligi uchun. Endi hozir bundan buyog'iga mashina, ya'ni ijaraga olib, albatta ijaraga olib deyilganda bizni davlatda bir oylab oylikka ijaraga olinadi. Albatta bizni davlatda bu tubdan farq, biz davlatdan ko'ra tubdan farqdan farq qilib, shundan farq shundaki, bu davlatda ijara kunlik ijaralar bo'ladi. 12 soat, 24 soat kunlik ijaralar bo'ladi. Birodarlar, biroz oldin aytib o'tganimdek, mashinamizni ijaraga oldik. Mana ko'rib turganlaringdek, mana shu mashina, mana bu mashina bizga 2 kunlik mashinamiz bo'ldi. Albatta, O'zbekistondan farqliroq shundayki, nimaga ijaraga olib bo'lmaydi degan savolga javobim shundan iborat. Bu Yaponiyada, balki boshqa davlatlardan shunday bo'lishi mumkin. Albatta, biz davlatda mashina minish uchun o'zini boshqa misol uchun akasini yoki qarindosh urug'ini yoki qanaqadir mashina ijaraga olayotgan paytda o'sha mashinani egasidan, ya'ni davenis degan ma'lumot olish kerak. O'sha davenis degan ma'lumot bo'lmaydigan bo'lsa, albatta o'zlaring bilasizlar, u mashina minishlik haqqiga ega, emas. O'shaning uchun bu davlat, ya'ni ijaraga olish imkoniyati mumkin emas. Ya'ni bu davlatda shundayki, ya'ni davenis degan narsa umuman rol o'ynamaydi. Istagan mashinangizni minish huquqiga egasiz, agarda provayz bo'ladigan bo'lsa. O'shaning uchun bu davlatda, ya'ni soatlik, kunlik ijaraga olish imkoniyatiga ega. Demak, bu mashinani sizlar bilan hozir salonini qaytarizligini ko'rib chiqamiz. Qani ketdik. Do'stlar, bu Toyota markasi asosida chiqarilgan yangi avtomobil. Albatta, bu ya'ni brend Toyota bo'lgani asl bilan, ya'ni chet elga eksport qilinadigan mashina emas, oilaviy mashinalar turiga kiritiladi. Tashqi ko'rinishdan kichikka o'xshab ko'rinib turgandir balki, lekin ichi juda ham keng. Toyota Passo degan qurilmasi. Qani, demak, ichkariga kirib chiqamiz. Ko'ryapsizlar, salon oddiy bo'lishi qaramay juda ham keng. Demak, chiqamiz. Yosh. Biz davlatda mashinalardan farqli bo'ladi, ya'ni o'zi original navigatori bor. Ya'ni 180 ot kuchiga ega. Benzinini stola, ya'ni avtomat korobka. Albatta, ta'kidlab o'taman, bu davlatda 97% mashinalar avtomat korobka. Nimaga deydigan bo'lsangiz, ya'ni bularda ayol kishilar juda ko'p, ayollar foydalanadi mashina minishdan, ya'ni qariyalar ham juda ham ko'p foydalanadi mashina minishdan. Asosan, ya'ni kuliroq qilib aytadigan bo'lsak, zamon talabiga ko'ra. Odamlar, shuni sizlarga ma'lumot qilib o'taman. Albatta, 2 kunlik, hozir bu mashinani 2 kunga ijaraga oldik. 2 kunlik ijara puli $85 bo'lyapti. Albatta, bu Yaponiya hududi bo'yicha eng arzon ijara narxi bo'lyapti, chunki bu kunlik to'lovi deyarli $80 yuqori bo'lishi mumkin. Fukushimada juda ham arzon narx bu, albatta. Albatta, bu narsani sizlarga, ya'ni Yaponiyada yashab turgan studentlarga taalluqli narsa. Albatta, mashina ijaraga olish korxonalari, ya'ni kayshalari har xil
nonga ega bo'lib turadi. Albatta, u narsani ham o'sha korxonaning ham narxi ham har xil bo'ladi. Albatta, birinchi o'rinda mashinaning rusumiga qarab turib narx belgilanadi. Men sizlarga tavsiya qiladigan, ya'ni quruq mashina ijaraga olish, renta kan desam, yana ham osonroq tushunasizlar degan umiddaman. Renta kan asosiy arzon renta kan, ya'ni Niko degan renta kan judayam qulay va arzon sifatli tarzda xizmat ko'rsatadi deb sizlarga tavsiya qilaman. Demak, birodarlar, sizlar bilan birga Fukushimani har xil joylarga borib sayohat qilish uchun qani ketdik.